To'yga kerakmi, choyxonami, kafemi, restoranmi, xullas uskunalarni dunyosi shu yerda. Bu tarafdan kelsangizlar, telecentr G'oyib bozor tarafdan kelasizlar. Agar bu yoqdan keladigan bo'lsangizlar, Paxtakor tomondan, Obulgayni ko'piri tomondan kelasizlar. Xullas, yana shu yerda joylashgan magazinimiz ana parlament deb yozilgan. Bugun xudo xohlasa parlament magaziniga kirib keldik. Yurtdoshlar, sizlar uchun hammaga assalomu alaykum deb uyga kerakmi, choyxonami, kafemi, restoranmi, xullas uskunalarni dunyosi shu yerda. Bugun shu uskunalarni sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Xudo xohlasa kanalimizga yangi bo'lsangizlar obuna bo'lib, bir like'larni bosamiz. Bizlar sizlarga qisqacha bo'lsam bir adresdan orientirlarni tushuntirib beramiz. Kelinglar. Bu yo'limiz bilasizlar G'oyib bozor, Taxti bozorning yo'li. Agar sizlar bu tarafdan kelsangizlar, telecentr G'oyib bozor tarafdan kelasizlar. Agar bu yoqdan keladigan bo'lsangizlar, Paxtakor tomondan, Obulgayni ko'piri tomondan kelasizlar. Xullas, yana shu yerda joylashgan magazinimiz ana parlament deb yozilgan. Ichara kiramiz, ichara kiramizda hamma ma'lumotlarni xudo xohlasa shundan bilib olasizlar. Bugun xudo xohlasa yana hurmatli ukam sizlarga yurtdoshlar birinchi chetdan shu ma'lumotlarni beradi, uskunalarni necha puli, keyin nega ishlab chiqarilgan o'zi aslida bu yerdagi o'zilar, to'g'rimi hurmatli? Albatta, xudo xohlasa og'a. O'zi bu yerdagi uskunalarni qaysi davlatdan kelgan bular ishlab chiqarish? Bular Xitoy, Turkiya. Ikkisiniki, ha? Ha, ko'p. Aha. Hozir sezon anor ichaman desangizlar yana uyda siqib ichaman desangizlar bunga apparatlar ham bor ekan, ha? Ha, anar sıqadım Turkiyaniki. Necha so'm bu vajing? Buni bahasi 1 million 200 ming so'm bo'ladi. Aha. 3 oyda bemalol ishlatsa bo'ladi. Urushda yana Misurib kelamiz necha so'mdan? Uyda ishlatmagan eng zo'r misorov keladi bu 8lik. Bahasi 1 million 200 ming so'm. Tarafini to'zmaydan xili xili, ha? To'zmaydi. Xolos undan ulug'roqi bo'ladi, 12lik bo'ladi. Bahasi 1 million 500 ming so'm. Zapaska pichoq ko'zi ichida bo'ladi. Bu nima vaj bu? Bu mikser bo'ladi. Bu uy sharoitida bemalol ishlatsa bo'ladi. 7 litrlikda boyitiladi. Bahasi 2 million 500 ming so'm. Nima so'yadi bu? Tuxum soyadi og'a. Tuxum. Tuxum, qaymoq, Unam shira narsa go'shti bo'lsa, ha? Unam bulab bilan. Endi bu gücü yetmedi. 10 mingdan mishalkamiz bo'ladi xamir uchun. Ha. 5 kilolik. Bahasi 5 million so'm. Kelishib bersa bo'ladi. Bir oy motoruna garantiya beramiz uni. Anarskadonni yana bir boshqa. Energetika bu necha yuka variant bo'ladi bu ham. Buncha so'm. Buni bahasi 1 million 300 ming so'm. 1 million 300 dan, ha? Ha, yaxshi. Yaxshi. Tushunarli. E bu nima yer qazadonmi bu? Bu yerni qazadi bu. Mhm. Buni o'zlari ham bor ekan, ha? Buni nivajlar ham bor. Bu nima pishiradi bu? Bu sosiska. Sosiskani pishirib beradi. Bunda hot dogni o'zini qo'yib qo'yasiz. Amerikanskiy hot dog apparat bo'ladi. Necha so'm bu? 12 million 800 mi bu? Yo'q, yo'q. Bu ustindagini bahasi 3 million 500 ming so'm. Tendagi mo'ysha bo'ladi bu. Ha, bu mo'yka apparatmi? 12 million 800. Umanlik bo'ladi bu. Ya, poyezdlarda qo'yiladi umanlik bu. Ha. Oyoqda basasiz suv keladi 12 million so'm. Hozir da ko'p qassob ko'p deydi-ku, qassoblar ham bir narsani ham ko'rsatsak, Tamam, xudo xohlasa. Bu suyak don bo'ladi. 220 tokda ishlaydi. Xitoyskiy satini 1 kilovat, 1,5 kilovat tok yedi bo'ladi bular. Aha. Mana bahasi 7 million so'm, bahasini ham kelishib bersa bo'ladi. Zapaska pusakini ham qo'shib beramiz. Xato aytmadingmi bahasini? 7 million 700 ku buni bahasi. Yo'q, baholar yozilib turaveradi. Bizada скидка bor, kelishtirib arzon aytib beramiz. 7 milliondan ham qaytib beramiz. O'zida bir dona pichoq bor. Ustida kelishaveramiz. Мясорубка 22lik Xitoy bo'ladi. Mana bahasi o'zida yozilib turibdi. 4 million so'm aytib beribmiz, kelishsa bo'ladi. Xullas, мясорубка ni qilsa bor ekan, ha? Мясорубка masalan bu 220 deyishidi, bu 220 deyishidi, 32lik, bu 22lik deb aytiladi. Zapaska pichoq ko'zni ichida bo'ladi. Bunda 3 faz bo'ladi. Buni oldindan tushirsangiz, 3 fazmi u? Ko'radi, ama bemalol. Orqasida ventilyatorlar ham o'xshaydi buni, ha? Ha, motoriniki bo'ladi. Bu oldini orqa обратка si ham bo'ladi. Satini 3 kW tok edi. Турецкий chog'dosh мясорубка miz. Buni ko'p odam ishlatib ko'rgan, ko'p odam biladi. Don go'sht, so'm go'sht farqi yo'q chiqaradi. Zakaz atib tashlab yuboradi. Tushunarli. Bu ne? Paxta мороженое chiqaradi apparati. Bu paxta мороженое apparatimiz bo'ladi. Paxta мороженое apparatni shishasi bilan birga 3 million 400 ming so'm bo'ladi og'a. Мороженое apparatni? Мороженое apparat Frigomat. Buni sezonida 28 million sotganmiz. Bahosini скидка etib qo'yibmiz. 27 million, 26,5 million bersa bo'ladi. Bu 3 fazla ishim Hang 3 fazla ishida доставка установка si aytib beramiz. Ichida? Плюс ichida retseptini ham o'rgatib beramiz. Ya, hozir kunda ishim o'zlarim moda bo'lib ketdi hozir. 10 kun edi. 10 kun edi apparat. Bu necha so'mdan? Buni bahasi 20 million so'm beribmiz. Hozir скидка etib. O'zim bahasini 22 million 900 yozilib turibdi. Do'konlaringiz bo'lsa, do'konlar oldida qo'yib qo'ysangizlar, ana o'zi pul topadi yotadi. Keyin bu Bunda tarafimizda pechkalarimiz yine bir etaj 2 listi скидка ishlagan pechkamiz. Buni vaqtida 6 million 6,5 million sotganmiz. Bahasi 5 million 600 yozilib turibdi. 5 million so'm aytib beramiz. Ichida 2 dona listi bilan termostatini bir oy garantiya beramiz. Bir ko'zli bu, ha? Ha, bir etaj 2 listi 100% Lucy original termostat bo'ladi yana. Bunda xolasa 220, xolasa 3 faz tokda ishlatsa bo'ladi. Ichida. Ha. Bunda samovarlar yana. 27lik Xitoy Archiya 30, 40, 50, 60, 80. Baholari 700 ming so'mdan 1 million 600 ming so'mgacha bor. Ova. Bu ne? Bu ne olmuş bu? Bu xamirni kesib beradigan bo'ladi bu. Berekni xamirni kesib beradi. O'zine unni solib qo'yasiz, yopishtirmaydi xamirni. Xamirni shunga tashlaysiz, bu yayib beradi shu narsasi. Ha. Фигурка sini tuzasiz, yeb ketib yayib, shuda размер i bor buni. Bir xil standartda kesib beradi. Tushunarli. Bu ne olmuş bu? Bu сок ni solasiz, kompot solsam bo'ladi. Ichine o'zi turbasi bor yana. Нержавейка dan bo'lgan, zanglamaydi. Ichine buzni solasiz, buzni etib berib turaveradi. To'q narsa kerakmi hech qanday. Necha so'm bahasi mı? Bahasi 3 million 500. Buni bahasi aytdingmi? Xamir qiladi uni? Uni bahasi 5 million so'm aytib bersa bo'ladi, kelishtiramiz ustida. Tushunarli. Bunda pechkamizni 3 million so'mlik varianti bo'ladi. Hozir 5 million so'mlikni ko'rsatdik. Buni bir dona listini ham ichida qo'shib beramiz. Bu ham erin pechka, bir oy shu termostatini garantiya beramiz. Yaxshi. Bu ne olmuş bu? Filtrmi? Bu sirni eritib beradi bu. Sirmi mi? Ava, sir eritadigan. Ha, filtrmi ekan dedim, suvni etib beradi onu. Yo'q, sirni eritib beradi. Necha so'm bu o'zing? Buni bahasi 4 million so'm. Aha. Bu ne olmuş bular? Bu tiyda duralım. Bular pomidorni, bodringni kesib beradi bu. Yo'q, ay. Ручной слайсер deb aytiladi bu. Nechib kesib beradi? Onu chiroyli kesib Ichine beradi. qo'yasiz, kesib beraveradi yana. Necha so'm bu? Ko'tarib turaverasiz. Bahasi 1 million 800 ming so'm. Pomidorni nereye qo'yasan? Birini mi? Pomidorni olmang, shu yerdan Ikki qo'yasiz. qo'yasizlar, ha? Ha, Yetti o'zi olib kesib berib chotga turaveradi. chiroyli kesib beradi, ha? Chiroylatib kesib beradi Tushunarli. narsa shu. Necha so'm bu o'zing? Shunda Buni 2 million? bahasi 2 million 1 million 800 berib. Yaxshi. Bu ya ochilish marosimlari qo'yadigan o'zilar necha so'mdan bular? Bularni bahasi 2 million so'm, 1 million 800 ming so'm aytib bersa bo'ladi. 3 tanasini. Uchisimi? Ha. Buni har xil varianti bo'ladi-da, buni tutibgina ko'tarsangiz ham yana og'ir narsadan bu. Ha. Shunday narsa bu. Yaxshi. Bunda yana somsa saqlab beradi. Fitchi, somsa, qapshirma, Isitib turadi, ha? Isitib berib turadi. Necha manat bu? Bunda yana bahasi 4 million so'm bo'ladi. Gradusini tuzib qo'yarasiz, bemalol 224 ta ishlaydi. Yaxshi. Bular yana pechkamiz 6 listli yana. Bunda yana bir etaj 2 listli, buni shuni 3 etajli variantidan bu. Aha. 3 faz tok ishlaydi, satira 20 kW tok yeydi. Bahasi 15 million berib turibmiz, kelishsa oladi ustida. Yaxshi. Yana Buni oldi. Kruasan, har xil pechene, bo'lishga, hamma narsani pishirib beradi shu narsani. Pishiruvchilar uchun dim zo'r narsa bo'ladi. Bahasi 13 million so'm, bundan ham kelishtirib beramiz. Bunda pizza pechkalar yana. O, pizza pishiradigan o'zilar, ha? Teyda ochdi bo'ladi. 100% турецкий 220 tokda ishlaydi. Bahasini ham kelishtirib arzon etib beramiz. Necha so'm? Bahası 8 milyon 500 ming so'm. Pastida ham pitsa bor. U Pastindagi bu üstündeki 62 62, tendagi 82 62. 92 92 62. 220 da ishlaydi u ham, ha? 220 da ishlaydi. Yaxshi. 3 foiz etsa inson bo'ladi, uni tendagini ham xohlasangiz ustidagini ham. Tarazi ham bor ekan yana. Tarazilar ham Necha bor. so'm bu tarazing? Terazilarning bahası 500 ming so'm. 350 ming so'm, 500 bu 550 ming so'm bo'lib qoladi. Bu nima degan pechka bu? Bu 4 listli elem pechka bo'ladi. 2 etajli varianti 3 foiz tokda ishlaydi. Satini 13 2 kilovat tok edi. Non, somsa yapsa bo'ladi, ha? Bemalol hamma narsa pishirsa bo'ladi. Pastda yuqori spiral axir bular. Tamam. Bahası 12 milyon, 1,5 milyon beramiz. Buni ha? Ha. Pastda yana. Pastda Yuqorida yana. esa Yukarıda yine bahası 5 milyon so'm shu. Hozir ko'rsatib o'tganimiz. Aha. Buni yan boshida yana South pechka bo'ladi. Pechkani har xil variantlaridan bor bizda. Tushunarli. Bu nima bu? Bu gamburg apparatimiz bo'ladi. Gamburg chiqaradi. Ava. Grill, gamburg, berganda shashlik, gamburg etsangiz bo'ladi. Bundami? Ava. Bu tokmi bu nima bu? Gazmi bu? Главный gaz bo'ladi, tokdan motor aylanib o'zi Aha. qizdirib turadi. Bu nima o'zi bu? Bu vaflinista bo'ladi. Ava. Мороженое vaflisini chiqaraverasiz. Uy sharoitida bemalol biznes bo'ladi. Chiqib yurtdoshlar ko'rib turganlaringiz imaj ko'p ibida yana imajlar ham bor ekan tayyor. Sotiladi dinle. Ava, diniy zapchastlar az misoropkamiz ko'rsatib o'tdik. Misoropkan zapchastlar ham bor. 12lik, 8lik, 22lik, 32lik, 42lik. Bu nima bu? Bıçak gözler ham bor. Bu холодильникimiz bo'ladi. 220 tok ishlaydi. Buni O'zbekiston varianti ham bor, Xitoyniki ham bor, har xil variantidan bor холодильникni. Necha litrlikda Плюсовой, foydalanadi bu? минусовой. Buni litri 1 tonna. Necha so'm bu? Bahası 20 milyon so'm. 20 milyon ha? Ha. Плюсовой variantdan. Aha. Ban tarafı yine pechkalar var. Endi pechkalarning turi ko'p ekan. Pechkalarning Gamburg turi ko'p. apparatlarni aytsan. Gamburg aparatmı? Gamburg aparat 8 milyon so'm. Bu motorlu bo'lgani uchun qimmatroq bo'ladi. Gamburg aparatning bahası 2 milyon 500'den 8 milyon so'mgacha bor. Bu motorli deding necha chiqaradi bu? Necha pishib beradi motorlar? Motorlu Borib deganimizin kelamiz sebebi bo'lishadi bu. borib ham keladi, ham aylanib turadi, o'zi aylantirib turadi. O'zi ham kesaman buniki. Yo'q, O'zi o'zingiz kesmaymi? kesasiz. Buni o'zing kesadigan xillar ham paydo bo'ladi hali tez ha? Xudo xohlasa yangiliklar bo'ladi tez. Tushunarli. Eng arzoni shunda 2,5 dedingmi, 3,5 dedingmi? 2,5. 2,5 ha? Ha, 2,5 bo'ladi. Yaxshi. Bu nima o'zi bu? Bu xamir yayib beradi bag'a. Chiqib kallang aylanib ketadi ekan bu yerga kelsang. Har Hamma xil narsa o'zi bor. Bu nima bu? Bu kalip bo'ladi, peshinani kaliplari bo'ladi. Har xil razmerinde bor, peshina kalip bor. Yaxshi. Bunda yine shunday kalip sig'adigan narsa yine. Hozir bulan ko'rib beradi apparat. Pechka. Bu baton list bo'ladi. Har xil razmerinde bor. Qani, Hurmatbek buni ham ayt. Nima Bu bu? samovar bog'a. Nechada? Samovar o'zingiz suvlab qo'yasiz. 224 ta ishlaydi. Bu 100% турецкий, китайский har xil variantlari bor bu narsani. Bunda 220 shu 20 litr oladi. Bu nima bu? Bu xamir yayib beradi. Cho'rak, berekni xamiri, har xil xamir yayib beradi. Eminlik bir narsa uchun emas. Bu popkorn aparat, yan boshida yana bardak samovarniki bog'a. Necha so'm? Bahası 2 milyon 400 ming so'm. Aha. 100% турецкий ağa. Buncha so'm berga. Bahası 2 milyon 800 ming so'm. Bu so'qniki yaxshi, ma'lum bu. Bu ayranniki bu. So'qniki ham bor. Ha. Necha so'm bular? Bunu ayranni bahası 5 milyon 500 ming so'm yazilib turibdi. Kelishsa oladi ustida. Yana bu nima bu? Bu Tort bir narsa. tortchilar uchun tortni bir xil etib standart etib tekizlab beradi. Xamirnimi? Tortni o'zini shaklini, Ha, qaymog'ini to'g'ri, solib ha. turasiz, o'zi Ha. tekizlab beraveradi. Necha so'm o'zing? Bahası 6 milyon 500. 6 milyon 500. Oh, yubaja qara. Pishirib pishiradi o'zi. Nima pishirasan bunda? Keks. Necha so'm bu o'zing? Bahası 3 milyon 500 ming so'm yazilib turibdi. Shu 3 milyon so'm aytib bersa oladi. Uyda bolalarga pishirib bermak zo'r ekan ha? Aha. Bu nima pishiradigan bu? Bu fritirnissa bo'ladi. 5 litrlik deb aytiladi. Bahası 800 ming so'm yana. Ya kartoshka pishiradigan bu Kartoshka feri. friniki. Belgisi? Belgisi bu 5 litrik bo'lsa, bu 8 litrik bo'ladi. Bu kolbasa sıyır kesib beradi, slicer bo'ladi. Razmeri millime millat uradigan xillar. 3 milyon 500 ming so'm uni bahasini. Bahasini ko'p odam so'raydi. O'g'ir bey. Bu Ne toster bu. Lavash neler uchundan bu. Necha so'm bu o'zing? Bahası 2 milyon so'm. Bu nima bu? Bu vaflinissa bu. Gonkongski vaflinissa bo'ladi. Bundaki masalan restoran, kafelar bergan bo'lsangiz, shunday yine. Necha so'm bu? Bahası 4 milyon 500 ming so'mlik ham bor. Shu ko'p Bunday narsa- bahası 6 milyon so'm. Ko'p narsa qilib qo'yadi ish qilib. O'tib o'tib qoladi biz qiziqib. Tamam. Bu sosiskalarni turib pishiradi. Bu sosiskani qizdirib beradigan, bunda tenda pishirib beradigan kotletini. Har xil narsasi bor buni. Busi necha so'm? Buni o'zi bo'ladigan bo'lsa 2 million 400 ming so'm. Aylanib turadi, ha, yog'i. Aylanib turaveradi, o'zi qizdirib beradi. Bunda sina xot-dogni lavash, xot-dog, cheeseburger, gamburg nonini ham qizdiraveradilar bunda. Bemalol. Necha so'm bu? Bahasi 2 million 100 ming so'm. Aha, yaxshi. Buni Bumi? Bu chopper deb aytiladi, professionalniy chopper. Hamma narsa midirab beradi bu. Tashlasangiz bo'ldi. Midir go'shtdan любой narsalar. Go'sht, nima desangiz midirab Necha so'm? beradi. Demir samyusdan boshqa narsalar midirab beradi. Bahasi yana yozilib turibdi, yozilib turgan bahasidan qaytib beramiz. 7 million yozilgan. Ha. Bu ulug' xilis ekanmi, ha? Bu Firtimistani professionalniy ullu variant bo'ladi, 3 pastok teshishida. KFC hamma narsa pishirsa bo'ladi-da unda. Aha. Necha so'm bu? Uni bahasi 11 million so'm. Oho. Ya frezerni 220 sina frigamat. 220 ishim bor. 220 da bemalol ishlaydi. Uy sharoitida ishlatsam bo'ladi-da buni. Necha so'm? Bahasi 16 million yozilib turibdi, 15 million aytib beramiz. Доставка, установка, retseptini ham ichida o'rgatib beramiz. Bir de yine skadon ajlar. Nima skada bu? Ручной anar skadon, Anar sıqsa bo'ladi, ha? Anar sıqsa bo'ladi. Necha so'm Citrus bu? Mevalar sıqsa bo'ladi. 100 ming so'm. Uchun güç kerak. Yuz kerak. Eng zo'ri shu сокожималка olsam электронный. Avang. Ana shuni berasan, o'zi chiqarib beraveradi. Endi hamma narsani o'zini yo'li bor. Agar ozgina mashq qilaman desang, bu yaxshi. Ozgina Mashq qilaman desang, yangi yaxshi. Keyin bu Bunda nima bu? Shpatel мороженое apparatimiz bo'ladi. O. Ya do'ngdirib beradimi? Qo'yasiz, do'ngdirib turadi bu. Ustida shpatelda мороженое tayyorlab Ne ish beradi. beradi, tiq tiq tiq, ha? Necha so'm bu apparating? Bahasi 11 million so'm. Aha. Yaxshi. Bunda veterinariy холодильник bo'ladi. Tortchilar uchun плюсовой, минусовой har xil varianti bor. Xitoyskiy, O'zbekistonlik ham bor. Baholarni ham arzon etib beramiz. Buni bahasi 20 million so'm. Bu nima bu? Bu buzni medelab beradi baho. Buzni medelab beradi. Koordinat etib beradi. Oho. Bunda yana xamir karadon, Mishalka. Mishalka. 220 da ishida axir. Mishalka 220 tokda ishlaydi. Ustidagi bu Makka kazon bu. Bu diniy narsadan bu. Makka kazon. Makka ham pishirib beraveradi. Necha so'm bu ajin? Makka kazonni bahasi 2 million 500. Olib bozorga chiqsak ham bo'lar ekan Makka sotmaqa. 12 yarim kilolik mishalkani bahasini ham aytib o'tadi. 7 million 500 ming so'm. Ulisi belki Ullisi 14 million so'm. 13,5 million so'm aytib beramiz. Ismda. Bir oy motorni ham garantiya beramiz. Chekalar ulni qaradi bu. Ishlaydi. 25 kilolik bo'ladi. Bu 3 vazda ishlaydi. Belki 220 dami? 220 da ishlaydi. 220 da- Bemalol nonchi, har xil narsa ishlatsa bo'ladi. Nishi xamir bo'lsa. Bunda bir yeri bor, qo'ling bilan qirib o'tirmaysan, o'zi aylantirib, o'zi 4-5 kiloni ham qarib beradi bu, kerak bo'lsa. Ha. Bunda yana 10lik mikser, 20lik, 30lik, buni 60lik variantlar ham bor. Necha so'mdan boshlanadi? Bularning bahasi eng kichkinasi 7 litrlik bo'ladi. 7 litrlikni 1,5 million so'mligi bor, 2,5 million so'mligi bor. Buni bahasi yana 4,5 million so'm, buni bahasi 5,5, buni bahasi yana 6 million so'm. Kelishtirib beramiz, arzon etib baholandim. Tushunarli. Yanımızda zamanla bor endi. Bular nima bular? Sok chiqaradimi, yo nima, yo medalab beradimi, yo bunga? Bu blender bo'ladi. Medelab beradi, 220 tokda ishidanmasi, оборот ina qarab baholari chiqib ketaveradi. Bunda ya stakan xilisi ekan bu. Ulli Necha so'm bu? Bu kokteyl aparat bahasi yana 2 million 600 ming so'm. Buni bahasi 1 million 900 ming so'm. Турецкий o'xshaydi bu, ha? Bavon турецкий bo'ladi. Bu nima? Buni ham aytib bersang endi. Bu buzni medelab beradi apparat bog'a. Bumi? Ha. Na buzni chiqarib beradi, bu medalaydi deyapman. Bu bunda buz chiqadi, unda medalab beradi. Buzni kubik kubik etib chiqarib beradi. Bu masalan sutkasina 20, bunday 40 kilo chiqarib beradi. Baholari 8 million so'm, 13 million so'm. Bardak samovarning zo'ri bog'a. Qani, ko'ramiz qani. Necha so'm bu? Buni bahasi 16 million 500 ming so'm. 16 million 500. Ish komplekt bor endi. Komplekt bo'ladi. Ham tok ham gaz ishlaydi bog'a. Yo'q. Endi pulini o'sha qimmat deyishlari mumkin, 100% misdan bo'lgan, lekin pulni aqlaydigan narsa bo'ladi. Турецкий ekan bu, чистый. 100% турецкий bo'ladi. Turkiyadan kelgan. Necha litr suv oladi bu? Buni litri 40 deb qo'yibdi, 30 litr oladi. Tushunarli. Yana nima ola bor? Bizda narsa ko'p. Pizza pechkani bunday uy sharoitida bemalol ishlatsa bo'ladi. Размер i 40 40 dan bir dona pizza kattasi sig'adi. Injener размер da. Ichida turgan yana dashi bo'ladi, упаковка da turibdi dashi. Garantiyasini pecha turib yozib beramiz. Bir oy shu termosdan garantiya beramiz. Taymer ham bor. Bo'lgandan keyin vaqtini qo'yasiz. O'zi avtomatik o'chadi. Ne английский yozilgan bo'lgan neniki bu? Bu Xitoy bo'ladi bu. Xitoycha ham bor, inglizcha ham yoziladi. Eksport inda. Ha. Necha so'm deding buni? Buni bahosi 3 million so'm og'a. Bu nima chiqaradi bu? Bumi bu shunday stakan bo'ladi, yana stakan ko'p ko'pmiz. Ya yogurtni og'zini упаковка bo'ladi-ku, shunday apparatdan упаковка etib beradi bu. Bunda упаковка etib beradi, buni bahosi 6,5 million so'm aytib bersa bo'ladi. Tushunarli. Bunda listimiz yine pechkani listdan har xil turidan bor, pechka list. Bunda xohlasa yine yipka. Bu yipka, bu qalingi. Bahosi 20, bundagi 120 yozilib turibdi, 100 ming so'm aytib beramiz. Bunda ham bahosi 140 ming so'm beramiz. 1 kilo, 1,5 kilo bunda qalin variantlar ham bor. Qora, bularning bahosi 170 ming so'm. Tushunarli. Bunda yana лоток lar bo'ladi, har xil salatlarni solib qo'ysa bo'ladi. Cho'rimaydi, zanglamaydi. Shunday nar bo'ladi. Нержавейка bor. Нержавейка bo'ladi. Aha. Bunda yana sho'rva nelarni qizdirib berib turadi. Qaynatib, ha? Ovqatlarni. Necha so'm bu apparat? Bahosi 1 million 200. Xullas, yurtdoshlar, yurt turganlaringizning ko'p narsalarni bo'chib-bo'chib o'tib ketdik. Kanalni o'zingizga kelib ko'rsangizlar ham bo'ladi. Ava. To'g'rimi, Hurmatbek? Bunda ko'p odam qassoblar ko'radi bizani. Ava. Qassoblar uchun 184lik пила ni размер i 220 tokda ishlaydi, турецкий bo'ladi. Bahosi 11 million so'm. Bunda yana xitoyskiy bo'ladi. Hozir boshda videoni boshida ko'rsatib o'tganimiz 7 million so'm deganimiz. Bunda yana 5 million so'm bo'ldi. Buni bunda ручной varianti bor, 2 million so'm yana. Bu nima kesadi bu? Bu ham suyak kesadi. Buna 20 donni bunda kessa bo'ladi aslida. Daraxt kessam bo'ladimi bunda? Bu daraxt kesib bo'lmaydi lekin bunda. Kesib bo'lmaydi, ha? Ha. Suyak Daraxt kesgan. uchun oddiy nima topilar bor, shunday zo'r. Tushunarli. Xullas, yurtdoshlar, ana ko'rib turganlaringizdek shuncha narsalarni ko'rib chiqdik, ko'p narsalarni ko'rib bilmadik ham. Vaqtimiz chegaralangan. Успеть qilamiz, shuning uchun kanalni endi yurtdoshlarimiz ko'raveradi. Xudo xohlasa. Hurmatbek, yaxshimi? Telefon nomerlar ekranda yozib qoldiramiz. Ana bemalol Hurmatbekni o'zlari chiqaverasizlar. Agar bundan ham katta оборудование kerak bo'lsa, sizlarga orqa Bemalol. filialini tavsiya qilamiz. Ana Xudo xohlasa, buni video davomida keyingi videolarimizda chiqaramiz, xudo xohlasa, do'konimizni ko'p mijozlarimiz bilsa kerak. Ko'p odam Yerdan ham bilmagan ko'p narsa bo'lsa, bor. bu yerdan ham narsalar ko'p. Ishqilib ullu magazini, bu yoqda bu kichkina magazin. Kichkina magazindagi vajdan ko'rib tursak, g'ijir-mizir. Bu yana borsak, в общем, kallamiz aylanib. Xudo xohlasa, video davomida, masalan, keyingi videolarimizda ko'rsatib o'tamiz. Kimga shunday biznes texnikalar kerak bo'lsa, bizlarga bemalol murojaat etsangiz bo'ladi. Доставка, установка, sifatli mahsulot yetirib beramiz, xudo xohlasa. Kanalda adashmaysizlar. Sog' bo'linglar, bizni kuzatishda davom eting. Kanalda adashma. Yaxshi. Omon bo'ling. Sog' bo'ling.